Akka. Mana, kızıkkın çayını demlep kırıveden. Sık işe. Vay akka. Muş yakından beri bek hali top kağıdı sence mi? Hiç kaçanı kıp bakmağa işlerini kılıp. Oy mana, ballarımni sotka erz kıldın. Kıslatın şirketi görüp cidel çıkardın. Yeni tehe. Ma direktörünü çağırıp bir osal kılıştırımcı. Sana zaten neyim oldu akka? Aslında baldurak şunda kısam boptu ki Efkam. Baldurak şunda kıgan bolsa, xislat mavaqı balı yüz görüp oladı ki. Oy şundak mı akka? Oy neymiş ki onda kılsa? Neymiş ki şunda kılattım? Şunun için şunda kıldım. Yaxşı qıldınız Cesur doktor. Nimeni? Rasım degende bu basqıç kelib qolgan bemorni vaqtida ogohlantirib qo'ygan tuzuk. Agar davomli davolashni tanlagan bo'lsak, butun kuchimiz bilan davolagan taqdirda saqayib ketish natayin. Bu bak aqlanliq bo'ldi. Şundaqmı? Kırım. Doktorun başqasını chaqirdim. Hazır çıkay. Mana chiqayansa. Tamam. Dostum, yani bir neçe gün yetip tapmazsan oladı. Rahmet dostum, elim köp avar oldum. Men chaqirib ketgansiz. Dostumning sizga deydigan gap bor ekan shuncha. Ama men uydagilarga tilib o'qib qolgandim. Qopolmay oldiga chiqib qarab boqamsan. Bo'ladi. Rahmet. Cesur, men qizimga telefon qilib to'yni oldiga surgizdim. U to'yning oldiga surgan sababini so'rab mendan qopib ketdi. Kızınızda bilmemdi. O degidek yaxshi olmasa ya. O to'y qiladi. Sen baliq bo'lganda ondan dadini qilgan ishingsan. Men ishonma. Sen kelgusda haqiqatda yaxshi doktor bo'la olasan. Rahmet. Cesur, sizdek doktor o'g'li bor bo'lganda da haqiqatdan baxtli. Hiç bo'lmaganda doktorga mendek tashlab yetib qolmaydi. Shundaqmi? Mening vaqtim oz qoldi. Qizimga miro bo'lib, keyingi kunimni yaxshi o'tkazay. Mendan dadangizga salom aytdim. Xayr bo'lsin. Aman bo'ling. Rahmat. Siz faqat 3 oylar dadingiz bilan birga turolmamsiz? Uzunmu emas, qisqami emas 3 oylar. Ayağınız bilen dadınızın uydu 3 ay önce bilip dursunuz. Akam 3 ay qurbanlıq berələr mi? Menimcha 3 ay muvofiq. Nima? Kechda yeni görüşgil chiqamda? Şundak. Sen öyle hatalığını tunuvatkan boğandikin bir körüşüp gel. Voy amma. Bilsem bilmasam aşaylıqi sarang adukatda şu. Bağandı bilse. Bu digençi buyruk. Islat. Birey boramsan? Ha. Oy! Nim bo'ldi? Nim bo'ptimi?
Müşteri çıkamsa talağa? Ha. Hey. Müşteri çıkamsa? Vay bekarım. Hey, toxta. Sen. Uy. Sarılıp kaldım mı ben o? Sizni ko'rishga kelgan. Ha? Sizcha chiroyingiz nima bo'ldi? Şah. Alımka, bu kallığınız tası bu yerde emasmı değil mi? Bu sizni yenmek bunda asan emesti. Yığılıp kaldınız. Efkam, bu Polat zaten kandakrak bala. Yok, siz Polat'ını sorab qaldınız mı? O xislatga ajoyib samimiy muomala qilgan qaram. Alımka, men shoh qildim. Ha? Top bilanmi? Top qayerdan keldi? Bayağı siz dikkat qilmadingiz. Men shu yerni saqlab turgan. Ya ilgirlash zo'r juma Akbarjon. Hey, Alimka. Alimka. Sizga rostini aytsam, Polatning tentakligini hisoblaganda u yaxshi bola. Rostmi? Ishqilib, yaxshilikni sizga yetmasimi? Eski emas. Qarang, bir og'iz gapni ikki odamni tanlamoqda yotdingiz. Advokat degan advokatlar. Sert bo'ldi ya, direktor. Sizni qo'rqitib etdim. Bu qanday ish? Tushuncha bering. Nima? Siz bilan men ham ko'rishsam bo'lmamda? Yo'q, undaq emas. Shu qanday qildingiz deyman. Qanday qildim? Oldi bilan dadamizning tarbiyasini qabul qildim. Undan keyin shu samimiylik bilan ta'sirlantirdim shu. Shuni olmuştaq ko'rish ketamda, direktor. Bunda qilsak bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi? İkimizning o'rtasida faqat xizmat munosabati bor. Siz degan direktor, men degan kotib. Bunda uchrashib yursak, xizmat munosabatimizga dast ketmamdi. Bu yerda direktor, kotib deb gap yo'q. Tushundingizmi? Ha? Faqat xizmat bilan Polatning ko'rishishi bilan bor. Qiz yigitning munosabatini boshqa hech qanday munosabat yo'q. Voy, bunda qilsak bo'lmaydi. Nemisi bo'lmaydi? Ish qilib bo'lmaydi. Sizlar. Mening bu fursatni qanchalik tasdiq qo'l keltirganini bilamsiz? Direktor, bunda qilmang bo'lamdi. Sizning raslam ko'nglingiz yo'qmi? Voy, meni bunda qiynamasangiz-chi. Amsida ko'nglingiz bormi yo'q? Meni yaxshi ko'ramsiz, ko'rmamsiz? Mening sizni qanchalik yaxshi ko'rganimni bilamsiz? Direktor. Ben qo'rqaman. Neymidan qo'rqsiz?
muhabbatlashishdan qo'rqma. Man qarang Xislat. Ko'nglingizni tushunaman. Lekin xotirjam bo'ling. Men bor. Men sizni yaxshi ko'raman Xislat. Menga bir qatim fursat bering qilamda. Rana? Uya turibsiz o? Sizni saqlab. Men ayamsa. Bugun qor yog'ami? Bilmadi. Yaxshi bo'ladi-ya. Yig'ib qala. Apa, ben geldim. Yaxshiman, keldingizmi? Tomoq yedingizmi? Yedim. Mumkin bo'lsa uyga kelib tomoq yeng. Sirtdan tomoqlar ishyansiz. Ha, ma'qul. Ben chiqib aramalay. Ma'qul. Ama yaxshimi? Dadamdan avval qandaroq? Shu tuniga qarasam chiroyi toz yaxshi emasdek. Yaqinda tomoqni yaxshi yeyotgandi-ku. Akanın yakından beri tamak bağazır azlap ketivatıdı. İşteyim burunqidek emas. Özümü tamak yegim kelmeyivatıdı. Aşqazan kesilim qozulup kelavattam deken. Ögünlükü doktorxanaga berip bir tekşürtüp bakaymikin degen. Onun üstüncü oruqlap kaldı. Lekinçi sen mi bek əzirep ketme. Akamçı əzini yaxşılaydigan doğrularını berivatma. Ha, ma'qul. Voy, Jasur. Nima oldingiz? Ciddi ishim chiqib qoldi, tashqariga chiqib kiray. Doktorxonadan telefon kelibdi-mi? Yo'q, boshqa ish. O'zimga qaytib kiraman. Dilkanның sizlarga bo'lgan sovg'isi oshkorlandi. Bu ota-onalarimizga qilingan yaxshi sovg'a. Nobeyjinning yangi bir avlod mahsuloti Dilkan Nobeyjin. Ota-onalarimizning sog'lomligi uchun cheksiz muhabbatga to'yingan ko'nglingizni Dilkan Nobeyjin orqali ifodalang. Dilkan Nobeyjin Xinjiangning har qaysi joylaridan vakolatchi qabul qildi. Dilkan Nobeyjin. Qalğaç markalı sopun paraşütü vətən erkin çıxırdı. Voy nimaning? Kırnan. Qalğaç markalı sopun paraşütü. Dada. Jasur. Niye gelsen bu? Bu nime dada? Bu... Doğru. Sen doktordur bilmedin ama. Dada. Aldın qatim yıqilgandan keyin belim og'rib to'xtimi dedim. Doktorga tekshirtsam, bu cho'ng chataq yo'q, sunakmi yerilmabdi dedi. Lekin o'ngda yazsam zati og'riydi. Shunga shaharlik doktorxonaga berib, bir doktor ag'inamdan nat yalvirishtirib yurib qorani oldim. Ig'ir kasallik beradigan dori deydi. Ilaqqa mas qilish xarakteri bor dori ekan. Shu. Bu o'pkiragi bemorlar yeydigan dori dada.
Şuna mı? Rak doğrusu da. Şunu belgilini yaptıkken de. Lekin buni og'riq to'xtatish unumi alamat yaxshi gap bolam. Sen menden bir yaşını yuşuratamsan. Senden nimani yushiratdim? Ammamni olsam yaqinda yoqqa azm qilishim faqat yaxshi emas. Shundaqmi? Hiliqi. Arzdan ishi bilan ko'nglim yerim. İştahim tutilib qolganda bo'lar. Aytma bilan doktorxona boqin. O'zim tekshirib boqay. Yo'q, men aytib boramayman. Muhim ishim bor. Amalda qoldirib et ada. Amaldan qoldirsam bo'lmaydi. Men bormasam bo'lmaydigan ish dedim bu sana. Undaq bo'lsa o'g'illik bor. Men seni saqlab turay. Jasur nimanda kirishib qolsa? Tuniga tag'im men vaqirab, jaqirab yurdim. Bugun xuduksirab qoldimmi? Dada bir yaxshiroq tekshirib boqayli. Agar biror masala bo'lsa baldirab hal qilib bo'lmaydi dada. Balam, mening ya og'riqim bo'lmasa, nima ish tekshirtma? Sen rastlı menden bir narsani yushiratgan o'xshamamsan. Mening belimdan boshqa yerim og'rimasa, sen ya bel og'rig'i doktor bo'lmasa? O'zimning bemorlarga qarag'ina. Lekin bundan digini bilan qaytqichi bilan ko'rishib qo'yjima. Tunigin ko'rishmay ketib kelsa, bak qo'l yerim bo'ldi. Kızım. Cesur qani? Cesur do'konda. Ha, men kirib chiqayamsa? Cesur. Cesur. Sizga nima bo'ldi? Men bilan aloqalashmaysiz. Tuniga kelganim ko'rishmaydi ketibsiz. Acaba mening sizni saqlayotganimdan xabaringiz yo'qmi? Ben faqatli ko'ngil bilmayapsiz, men mushuna muomala qilsangiz bo'lamdi. Memdikam nerede? Memdikam nerede? Devatım ben. Ama ne uydum ki? Ay Cesur! Cesur! Cesur kira. Memdikam. Ha? Aldın katım dadam şehirlik doktorxona bağın çağda. Rentgen tekshirishlar qildimi yo boshqa tekshirishmi qildimi? Rentgendan boshqa magnitlik tekshirishlarni qildi-ku deyman. Qanday? Bir ish bo'ldimi? Bo'ldi, tushundim. Oy, Cesur, to'xtab tur. Cesur! Cesur! Cesur. Yeni ketamsiz? Siz qachongacha meni ko'mir silmoqchi? Qanday qaldirash bo'lib qoldim shu. Siz ertadan kechki doktorxonada aldirash o'zingiz sanishdan o'ylaysiz. Men bir minut vaqtingiz chiqarsangiz bo'lmamda. Sizin işinizden keyin süremdi. Ben siz için bozsam olmasam baribir. Ben sizga muhim emas, shundaqmi? Bak emas Berna. Siz bir erkish turib, nima degan shaxsiyatchi? Men kim bilan to'y qildim, kim bilan uy tutdim, Cesur? Sizni men zo'lab keldim-mi? O'zingiz xalab keldingiz agar tug'ingiz bo'lsa, hozirla ketdim. Cesur? Berna. Cesur.
Bu pek aldıraş boğaçqa şundaqmı ki balam. Bir haftadak bo'lib qoldi, u uyda tamoqmi yemay ish savatidi. Onun qarab mening shundaq ichim og'rib qoldi. Немешқа сіздің онша баяпсыз? Cesur ясыға ақшық қылдыңыз. Неде тұйықсызы cesur taraf болып қалдыңыз? Bo'ldi balam. Bu ishlarni qo'yib, siz chet elga chiqib o'qiydigandan tayyorlig'ini qiling. Bilamdi? Bir necha kun chidang, ha? Bozlar, sizga bu gaplarni deganim bu foydasi yo'q. Öz vaqtida maskenmaysizlar. Uning tegmang desam, unmaydi. Endi Qaytib keldingmi? Ha. Bundan keyin baldiroq kelan bo'lamdi qizim. Ha, ma'qul. Aql. Kirib ketdi. Sizdekmi doktor bo'lamdi? Sizni beqib tarbiyalab, doktor qilib, xo'sh bo'lib yurgan dadangizni bechora desi bo'g'idek. Ajab bu vafosiz bola ekansiz. Bu siz... Bu öpkiragi bemorlar yeydigan dori dada. Ha? Shundami? Aldın qatim dadam shaharlik doktorxona borgan chaqda rentgen tekshirishlar qildimi yo boshqa tekshirishmi qildim? Mening belimdan boshqa yerim og'rimisa, sen ya balog'irga doktor bo'lmisa? Yana 3 oydan keyin dadangiz sizlardan ayrilishi mumkin. Ha, bolam. Naştılık tayar bo'ldi, naştı qilib. Hazır chiqayli. Ha. Qaysarchi? Bilmadim. Attigini yo'q. Voy, yey. Ha, mana. Ha, keldingmi? Qanday bo'ldi? Malni yetkazib bera oldingmi? Unga yetkazib berdim lekin bek sovuq keldi. Hayat kendi bergeymi Gözün tolgan bilen yaşta Gözün tolgan bilen yaşta Gelip kelgeymi ketkenler İşin urgan bilen taşta İşin urgan bilen Sağım şunda köyünü diken bu bana. Vaqti to'yini qilsangmi bu? Açığın yanmaz ha. Yaqay aka. Hazır chiqib o'tdingizmi? Nima qildilar? Ben ölüp kessem mi sen bu öydün bir kadem ayrılmaysın. Voycan bu ne dada? Öyle bir anlaşmayı ne koymuşlar? Oturun ha. Bo'lmasa nashtangizni qiliblar. Of dada kuskum aşmıdı. Nima naştımı sıksa?
Vay dada! Yamanda edepsizlik kılırsın. Edepsizlik kıldım lan. Vay aca! Hayat başka, yaşaş başka. Nime demeydi her Tamақ yedің ма? Іштен түшдің ма? Құрдың ба дегенді başka немес қып бере әлідің? Мен bu toyunu kıldım. Bu eğir жүклі қандақ саңа жүклі әлейме бұлам. Dayım akam kılyan bası, akamın sonra. Kandalı mısın, ne misin balan bu? Burada. Ayya. Oğlu mu yığılamdı? Ha? Eğer bu öy satsan lan, ben öyünü çıktı ben. Dada, kulkan bilen öldürüz biz güvense. Dadanın aldı bir halt pul taşlap versen ama yani şu sokmak da yaşaydı. Cesur. Daha gözünüz ekime. Abba! Gözüm doymaz, gönül kanmaz. Bana arman yürük dünya. Bana arman yürük dünya. Bana arman yürük dünya. Ömür damam yetkeyimiz yükselen yaşaşma. Yükselen yaşaşma. Ömür davam yetkeyimiz yükselen yaşaşma. İnaklık gevheri kaldı kızbamı asraşma. İnaklık gevheri kaldı şit kızbarma asraşma. Yandaş var mı asraşma. Minnettar bol körgen her bir günündün. Rencişler dilimdin kapalmasın cay. Çilger gülnün tikini birge. Güzel bu yüzü de dal bulsun o ay. Çilger gülnün tikini birge. Güzel dur yüzüne dal bulsun o ay. Kısmetler hemmige okşaşta kiyin. Özgermez hakikat hayat ve mamut. Her türlü memnunluk bulsun barışıge. Hiç kimge itibar kılmagan hayat. Kısmetler hemmige okşaşla kıyın. Hiç kimge itibar kılmagan hayat. Kanaat baxtdur, baxit kanaat. Esindin ketmisin şu oddiy savat. Kısmetler hemmige okşaşta kiyin.
qiyin hech kimga e'tibor qilmagan hayot qanoat baxtdir baxt qanoat esingdan ketmasin shu oddiy sabah esingdan ketmasin shu oddiy sabah